Assalomu alaykum, Narxron Narpay jamoasi bugun Mirbozorda. Tekin non tarqatamiz, hamma insonlarning reaksiyasini ko'ramiz. Qani, ketdik. Ya aka. Non ehson. Ana. Narxron Narpay jamoasidan aka. Rahmat, rahmat. Mayli, charchamaymiz. Muhammadjon. Non. Narxron Narpay jamoasidan. Yo'q, shunday nima qilyapsiz? Tarqatyapsiz, ha. Duo qilib qo'yasiz. So'ngra Narxron Narpay jamoasidan. Mayli. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Narxron Narpay jamoasidan. Tarqatyapsiz. Duo qilib qo'yasiz. Duo qilib qo'yasiz. Amin. Narxron Narpay jamoasidan. Mayli, sog' bo'ling. Instagramdan obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa 100 dollarlik o'yin ketadi. Obuna bo'lganlarga 100 dollarlik o'yinimiz bo'lyapti. Hozir dollar olamiz, dollar olamiz. Xola, assalomu alaykum. Navqiron Narpay jamoasidan duo qo'yasizda. Instagram mayli. Manga opa. Opa, savdolaringizga baraka. Navqiron Narpay jamoasi. Navqiron Narpay jamoasidan Instagramdan mayli. Aytganlar. Aytgan siz. Opajon, Navqiron Narpay jamoasidan tarqatib yuribmiz yana. Mayli, charchamaymiz. Mustafa, Xizmatlarni charchamayapsizmi? charchamayapsiz. Duo qilib qo'yasiz aka, ehsonlik. Mustafoga Navqiron Narpay jamoasidan nima qilib ketaylik-da. Tarqatib yuribmiz, charchamang.